Niva ishqibozlar uchun Niva mashinamiz sergilida mana. Epika so'raganlar bor edi. Mana Epika mashinasi. Nexus 2 so'raganlar uchun, top toza Nexus 2 haydayman deganlar uchun mana mashinani ideal holat. Jack mashinasi bo'ladi. Jack mashina haydab pul topaman deb sayohatga chiqaman deb yurgan akalar uchun mana Jackni idealidan topdik mana. Lacetti'ni 1.6 avtomat korobkadan so'raganlar uchun mana ikkini ishqibozlar uchun Malibu 2 mashinasini topdik. Assalomu alaykum. Niva ishqibozlar uchun Niva mashinamiz sergilida mana. Yillari 2007-yil ekan. Ovga boradigan akalarimiz uchun jab zo'r mashina bu. Ajoyib mashina. Mashina ideal holatda, Nordic kraskalar polni sepilgan mashinaga. Balonlarimiz mana. Mashina ajoyib holatda. Orqada narvon qismi, bagajlargacha hamma narsa bor. Mashinaning probegini tablosi o'zgargan ekan, egalari o'zlari ham bilmayotgan. Mashina 210 injektor motor bo'ladi. Noshkalari bor, mashinaning razatkalari bor, oldi, orqalari polni tortadi mashinani. Mashina zo'r holatda mana. Mana nima deydi, libotka deydimi, libotkalari ham bor mashinada. Polni ishlaydi. Zanjir, panjir hamma narsasini qo'shib beraman deyapti egalari. Mashinaning mana salonlari ideal holatda. Sidenkalar. Aka, sidenka nimaniki? Tracker, ha? Sidenkalar mana. Tracker sidenkalar qo'yilgan. Sidenada abagir hamma narsalar bor ekan. Maytafonlar. Tepalari mana avtomatik qilingan ekan. Ilgari satırlar bor mashina. Bu gidravlika bo'ladimi aka? Rullari gidravlika. Ilgari satır, mejiklar hamma narsalari bor mashina. Mashina xullas ov ishqibozlar uchun ajoyib mashina. Akalar narxini 10 ming deyishyapti. Yana telefon qilsalaringiz, kelishtirib yo'lida qilib chiroyli qilib beraman deyaptilar. Telefon raqamlari faralarda, farada mana billet qo'yilgan ekan. O billetlar qo'yilgan. Xullas mashina polni tuning qilingan. Telefon raqamlari 93lik 534 51 71 ga aloqaga chiqsalaring, egalari kelishtirib chiroyli narx qilib beradilar. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling aka. Epika so'raganlar bor edi. Mana Epika mashinasi. 2009 bo'lyapti. Tepasida buklari bor. Egalari kapot bilan to'g'ri munosabat bor. Yana o'zlari bilan gaplashib oladilar. Mashina balon qoladi. Ayaq qoladi. Mana bu qilingan. Radioga 280 ming. Chexollar taqilgan, Evropa qo'linglar qo'yilgan. Bu tomonga kelinglar. Traplar gazoladi. Nechalik? 65 tarafa. Diyor ki sportlarla koyuyorum bana. Pulu qancha aka puli? Puli qancha? 5 ming yaptı, telefon qilsalar kelishtirib beradi. Mana ikkani 5 ming yana. O'zbekning kapot mashinasini bittasi bo'ladi. 5 ming yaptılar akamiz. Telefon qilsalaring chiroyli qilib kelishtirib beradi. Telefon raqamini aytavering aka. 33lik 872 70 ga aloqaga chiqsalaring aka bilan ba'zida gaplashib kelishib. Aka, bozoringiz berdi, sog' bo'ling. Keyingi mashinamiz
Nexus 2 so'raganlar uchun. Top toza Nexus 2 qaydiman deganlar uchun mana mashinani ideal holatda topib qo'ydik. Mashina mokri rang. 15 ballonlar taqib qo'yilgan, yangi. Aka motor qanaqa bunda? 1.6 mi? 1.6 motor bo'ladi. Bu qanaqa aka pozitsiyasi? Rol gidravlika. Qolgan joyi prostoy. Konditsionerlar yo'q. Mashina zo'r holatda mana. Yili nechi dedingiz aka? 2014-yil. Mana probeglari 228 ming yurgan. Mashina gidravlika eng prostoy bo'ladi. Chexollar taqilgan, poliglar qo'yilgan. Videoregistrator deysizmi? Nimaiki bo'lsa hamma narsa qo'yilgan. Mashina top toza deyishyapti, yana tekshirib olasizlar. Mashina benzinda, gaz qo'yilmagan. Mana mashina ideal holatda. Orqalari mana sveji turibdi orqalari. Pulini qancha deyapsiz aka? 5700 deyapsiz, kelishtirib qilib berasiz. 5700 deyaptilar. Telefon qilsiz, yana kelishtirib chiroyli qilib narx qilib beradilar. Telefon raqamini aytib o'ring aka. 99lik 020 3597 ga aloqaga chiqsalaring, akalar bilan yana bafurcha gaplashib kelishib olasizlar. Aka bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Keyingi mashinamiz Jack mashinasi bo'ladi. Jack mashina haydab pul topaman deb sayohatga chiqaman deb yurgan akalar uchun mana Jackni idealidan topdik mana. Mashina top toza. Ballonlari ham yangi holatda turibdi. Yillari 23-yil, probegi 75 ming, o'zini halol probegi. Mashina zo'r holatda turibdi. Mana orqalar ko'rinishi. Mashina mana ajoyib. Bu mana 5 ta 7 talik bo'ladi. Oldidagi 8 ta o'rindiqli. Mashinada tepada konditsionerlari bor. Xullas mashina sayohatga chiqishlar uchun, yana bir to'y ma'rakalar uchun ajoyib biznes mashina desa ham bo'ladi. Mana oldi holatlari mashinani. Elektronik bo'ladi hamma narsasi. Mexanika holatda. Mana Jackni ishqibozlari uchun mana Jack mashinasi. Amaki narxi qancha narxi? 14,5. 14,5 deyapsiz. Kelishtirib qilib berasiz. 14,5 ming deyaptilar. Amakiga mana telefon qilsalaring 90lik 186 97 25 ga aloqaga chiqsalaring, kelishib chiroyli qilib narx qilib beradilar. Mashina benzinda, gaz qo'yilmagan. Amaki bozoringiz bersin, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Lacetti'ni 1.6 avtomat korobkadan so'raganlar uchun mana Lacetti'ni 1.6 mashinasini topdik. Avtomat korobka, mashina zo'r holatda. Lacetti'ni o'zi kasali bo'ladi, mana kalinkalarda ko'chib ketadi tosh tegib, ikkita kalinkasiga kraska sepilgan ekan. Orqa chap taraf, o'ng taraf eshikda kraskasi bor deyishyapti. Mana shu tarafda. Mashina ideal holatda. O'zini radnoy ballonlarida turibdi. Mashinaning probegi 300 ming yurgan. Metan gazda uстановka qilingan mashinaga. Qani deysiz? Aka moy yemaydimi bu? Qadoylari zo'r, ha? Qadoyda ozgina ishlari bor deyapti. Salon holatlari mana. O'rtacha holatda. Evakor poliglar qo'yilgan. Xullas mashina hamyonbop mashina ekan. Egalarini o'zidan so'raganlar uchun. Pulini qancha deyapsiz aka? 6 ming deyaptilar. Kelishtirib qilib berasiz, telefon qilsalar. Kelishtirib chiroyli qilib narx qilib beradilar. Telefon raqamlari 77lik 355 43 43 ga aloqaga chiqsalaring,
Yana egalari bilan bir bafurcha gaplashib olasizlar. Aka bozoringiz bersin, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi mashinamiz Lacetti 2013-yil 2-pozitsiya so'raganlar uchun. Mashinamiz endi kim qanday tushunadi, mashina ideal holatda turibdi. Mashinada hech qanaqa tonirovka, akvarium holatda turibdi mashina. Zimniy balonlar taqilgan mashinaga. Xullas mashina Lacetti'ni ishqibozlar uchun mashina zo'r ekan. Egalari aytayapti, bitta mana shu kiloda kraskasi bor deyishyapti. Medikal uстановка qilingan. Mashina 1 gram moy yemaydi. Xatovoylari ham zo'r ekan mashina. Mashinaning salon holatlari mana. Mercedes deflektorlar qo'yilgan, Pioneer magnitofonlar, tablolar tuning qilingan, akoprintlar qilingan. Mashina xullas zo'r holatda. Mashinamiz shunda mexanika bo'lyapti. Mana orqa holatlari. Lacetti'ni ishqibozlari uchun mana. Narxini qancha qilib beryapsiz aka? 6800 so'rayaptilar. Kelishtirib chiroyli qilib beradilar. Telefon raqamini aytib o'ring aka. 88lik 632 2298 ga aloqaga chiqsalaring. Mashina egalarini o'zlaridan bizi kanaldan chiqsalaring yanada kelishtirib chiroyli qilib beradilar aka. Aka bozoringiz bersin, salomat bo'ling. Malibu 2 ishqibozlari uchun Malibu 2 mashinasini topdik. Yillari nechida? 18-19-yil. Bu 2 turbo bo'ladi deyaptilar. Primer qilingan ekan, polni. Mashinaning ranglari ajoyib, tonirovkalari bor mashinada. Mashina zo'r holatda. Orqaga primer stopniklar originallar qo'yilgan mana. Tagiga spoilerlari bor. Mashina mana. Ko'jalari ham matviy holatda turibdi. Mashina ideal holatda. Besh ключlari bor, ochiladigan. Probeg qancha aka buni? 53 ming yurgan. Gerb lavoylar qo'yilgan mashinaga. Xullas, primer xadima deganlar uchun kraskalar top-toza. Primer xadima deganlar uchun mashina mana. Zo'r mashina ekan. Pulini qancha deyapsiz aka? 20500 so'rayapmiz. Azizcha kami bor. 20500 deyaptilar. Azgincha o'tib narxidan o'tib beraman deyaptilar. Telefon raqami nechida aka? 91lik 136 8716 8716 ga aloqaga chiqsalaring, egalar bilan yana bafurja gaplashib kelishib olasizlar. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Nexus 2 1.6 so'raganlar uchun mana top tozasidan topib qo'ydik. Mashina ideal holatda. Balonlari yangi bo'lib turibdi. Propan gaz balonlar uстановка qilingan. Mashinamiz yili 2015 ga 2016 ekan, 100 ming probeg yurgan. Konditsionerlari bor. Mashina zo'r holatda turibdi mana. Orqalari cho'ktirilgan mashinani. Mashina egalarini o'zidan. Lacetti rullar qo'yilgan mashinaga, sidenka chexollar taqilgan. Evakorpolilar taqilgan. Xullas, Nexus 2 ishqibozlari uchun mashina mana top tozasidan zo'r mashina ekan. Pulini qancha qilib beramiz aka? 6000 kami bor, o'tib beraman. 6000 deyaptilar. Narxidan o'tib beradilar ekan, telefon qilsalaring. Gapiradi. Bo'ldi. Telefon raqamlari 33 3-8 33lik 0885 ga aloqaga chiqsalaring, egalari bilan yana gaplashib, bafurja kelishib olasizlar. O'tib beradilar. Aka bozoringiz bersin, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi mashinamiz Matiz mashinasi bo'ladi. Mashinamiz yaxshi holatda. Mana bunaqa diskalar taqilgan mashinaga. 190 ming probeg yurgan mashina. Yili 2012-yil. Kraskalarni tekshirib olasizlar deyapti akalar. Aka o'zlaringdan mashina. Mashina egalarini o'zlaridan. Tirikchilik emas mashina. Egalarini o'zlaridan so'ragan qiziqqanlar uchun mana Matiz mashinasi.
Mashina yaxshi holatda turibdi. Spark dvorniklar qo'yilgan mashinaga. Mashinaning ichlari aquaprint qilingan. Liganza rullar qo'yilgan mashinaga. Chexol, poliglari, Malibu richak, magnitofon, xullas mashina yaxshi holatda turibdi ekan. Mashina shunda prostoy 3 talik bo'ladi. Mashina benzinda. Shunda aka bu yuziga nechta deydi? 6,5 ta yetdi, ha. Mana. Narxini 3800 deyapsiz? 3,5 telefon qilsa, kelishtirib qilib berasiz. 3,5 ming deyaptilar. Egalarga pul zarur ekan. Telefon qilsalaring chiroyli qilib narx qilib beradilar. Telefon raqamini aytaverasiz aka? Telefon raqami 33lik 33lik 321 321 32 12 ga aloqaga chiqsalaring, egalari bilan yana bafurja gaplashib, narxlarni kelishtirib qilib beradilar. Bozorlang bersa aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi mashinamiz yana Matiz mashinasi. 3 talik bo'ladi. Mashinaning rangi qora, mashina ideal holatda turibdi. Yillari 2013-yil, 118 ming yurgan, propan tabletka gaz ballonlari bor. Mashinaning ballon holatlari, mashinada kolenkalarda gullagan uchun kraska sepilgan joyi bor deyishyapti egalari. Mashina lekin zo'r holatda, mashinada udar bo'lmagan. Mashinada tonirovkalari bor. Orqa holatlari mana polik taqilgan. Chiroyli chexollardan taqib qo'ygan egalari. Mashina top-toza, salonda hidlari ham turibdi mashinada hali. Mashina zo'r holatda. Aka bu tirikchilikmi yo? Tirikchilikmi? O'zingizniki, mana bu ham egalarining o'zlaridan ekan. Generalni davenus ham qilib beradilar. Matiz mashinasiga qiziqqanlar, telefon raqamini aytib oling. 90lik 070 25 58 ga aloqaga chiqsalaring, egalari bilan yana narxini kelishib olasizlar. Narx qancha deyapsiz aka? Taqalgani 3550. Taqalgani, taqalganini 3550 deyaptilar. Endi telefon qilsalar yana bir sunnatiga ozgina o'tib berasiz aka. Telefon qilsalar yana sunnatiga ozgina o'tib beradilar. Aka bozoringiz bersin, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi mashinamiz Matiz Best bo'ladi. 2012-yil. Mashina eng oxirgi pozitsiyasi 83 ming yurgan deyapti egalari. Mashina zo'r holatda. Kraskalari mana shu yerda bitta pitno sepilgan joychasi bor deyapti. Qolgan joyi top-toza, yana tekshirib olasizlar. Mashina zo'r holatda ekan. Best so'raganlar uchun, Bestga qiziqadiganlar uchun SPR kalpaylar taqilgan mashinaga. Mashinada mana yangi barlari bor, chexollari bor mana. Mashinada propan gaz ballonda uстановка qilingan. Xullas mashina zo'r holatda turibdi ekan. Torpedalari ham matviy mana. Pioner magnitofon qo'yilgan originalda. Evakor poliglar taqib qo'yilgan mashinaga. Best mashinasi. Pulini qancha deyapsiz aka? Pulini 4400. kelishtirib qilib berasiz. 4400 deyaptilar. Kelishtirib chiroyli qilib beradilar. Telefon raqami ayting. 99lik 495 0770 ga aloqaga chiqsalaring, egalar bilan yana gaplashib, bafurja narxlarni kelishtirib olasizlar. Aka bozoringiz bersin, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi mashinamiz mana Sparkni qorasida minaman deb, ko'chada bir oldi bola bo'laman deb yurganlar uchun Sparkni mana navorot qilingandan topdik. Yillari 2015-yil, probegi 254 ming yurgan, metan gazlari bor, 4-pokoleniya. Mashinamizga gerb baboylar taqilgan. 15 ballonlar uстановка qilib qo'yilgan. Spoilerlari bor mashinada. Tepasida tom bagajlari bor. Mashina mana ideal holatda ekan mashina. Salon holatlari mana.
Poliklar taqilgan, chiroyli mana chexollar taqilgan mashinaga. Malibu rul uстановка qilingan. Ayrim detallari mana aquaprint qilingan. Deflektorlari bor. Videoregistratorlari bor mashinada. Egalari aytishyaptiki, mashinada mana shu kapot bilan krılosida kraska bor deyishyapti. Mashina lekin stok holatda, zo'r holatda. Narxini qancha deyapsiz? Narxini 5300 deyaptilar. Telefon qilsalaring yana kelishtirib chiroyli qilib narx qilib beraman deyaptilar egalari. Telefon raqamlari mana 94lik 684 93 39 ga aloqaga chiqsalaring egalari bilan yana gaplashib olasizlar. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi mashinamiz Spark 4-paysa avtomat korobka haydaydiganlar uchun, qiziqqanlar uchun. Mashina egalarining o'zidan. Mashina lekin mana ideal holatda. Mashinaga Lassa turetskiy balonlar taqilgan. Kobel diska bu aka bu. Kobel diska. Kobel diskalar bilan mana mashina zo'r holatda ekan. Orqaga pistochni stopniklar qo'yilgan. Xullas mashina egalarining o'zidan tepasida shoxlari bor, tonirovkalari bor mashinada. Mashinaning yili 2021-yil 114 ming yurgan mashina. Mashinaning bitta salonlarini ko'ramiz. Mana salonlari. Chexollar taqilgan, evakor poliklar qo'yilgan, deflektorlar qo'yilgan. Pioner bu Captiva maytafonlar qo'yilgan ekan. Malibu bar uстановка qilgan, tracker rullar uстановка qilingan mashinaga. Mashina xullas zo'r holatda ekan. Egalari aytishyapti, mana shu krloda kraskalari bor deyapti. Yana gaplashib olasizlar. Narxi qancha deyapsiz aka? 8700 deyaptilar. Telefon qilsa kelishtirib chiroyli qilib berasiz aka. Telefon qilsalar yana kelishtirib chiroyli qilib beradilar. Telefon raqamini aytib bering akajon. 90lik 993 1308. 90lik 993 1308 ga aloqaga chiqsalaring akalar kelishtirib chiroyli qilib beradilar. Aka, bozoringizni bersin, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi mashinamiz Malibu 1. Eng oxirgi paysda 3-paysasi bo'ladi. Malibu 1 mashinasi egalarida o'zidan so'raganlar uchun mana mashinamiz. Mashina ideal holatda. Yili nechidagi? 2012-yil mashina. Mashinani kraskalarini yana bir bor tekshirib olasizlar, o'z egalari aytishyapti. Mashinani probegi mana. Aka, probegi qancha bo'lgan buni? Probegi 296 ming bo'lgan. Mashina mana zo'r holatda. Evakor poliklar taqilgan, tepasida lyuklar bor mashinada. Orqasiga stopniklar qo'yilgan. Motorlari egalari aytishyapti, qilingan moy-poy yemaydi, 1 gram deyishyapti. Mashina mana zo'r holatda. Metan gazlari bor. 100 talik metan gazlar uстановка qilingan. Pulini qancha deyapsiz aka? 9200 deyishyapti. Telefon qilsalaring yana chiroyli qilib narx qilib berasiz aka. Telefon raqamini aytib bering. 99lik 345 1993 ga aloqaga chiqsalaring egalari bilan yana gaplashib, kelishib olasizlar. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi mashinamiz Spark mashinasi. 2020-yil. Mashina ideal holatda. Mashinada metan uстановка gaz ballonlari bor. Probegi 107 ming yurgan. Kraskasi mana shu yerda kalinkada bor deyishyapti egalari. Mashina mana ideal holatda, zo'r holatda. Spark 2-pozitsiyasini haydayman deganlar uchun. Agar oformga qiynalaman desalaring, generalni ham beraman deyapti egalari. Mashinada mana chexol bor, poliklari bor. Mashina xullas ideal holatda. Spark avtomashinasi so'raganlar uchun, qiziqqanlar uchun mana. Mashinamizda ballonlar yaxshi. Motorlar moy yemaydi aka. Pulini?
7000 kami bor deyishyapti, kelishtirib qilib beradilar. Telefon raqamini ayting aka. 99lik 850 850 34 34 22. 34-22 ga telefon qilsalaring, egalari bilan yana gaplashib, bafurja kelishib olasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi mashinamiz Equinox mashinasi. So'raganlar uchun Equinox mana 472 milliondan qorasidan topib qo'ydik. Mashinalari mana, balonlari mana, jimli balonlar taqilgan. Mashina ideal holatda, yillari 21-yil. 66 ming yurgan mashina. Mashina ta'mirlari bor. Sidena Abagri, Sidena Abdul hamma narsasi bor mashina. Radioga 66 ming yurgan. Sidena holatda. Aka kraskalar toza? Çok toza. Salondan 23 alın yani. Atlasya makine 21, salondan 23'te çıkar. Bir tatlı yazın yani. 23 alın ya salon. Ha, yo'q, 21 yil chiqqan, subrab turgan ikki Salonda kaç gitken versene bak. salonda chiqqan. Narxi qancha deb? 26 yarım. 26 yarim deyishyapti. Telefon qilishsa, aloqaga chiqsa kelishsin. Bak bu da kalın. Vaqtlarni aloqaga chiqsa, narxlarni kelishsin. Telefon raqamlari va 98 311 55 10 raqamiga telefon qilsalaring. Egalari bilan bafurja gaplashib. Bitta bozoringiz bersa, sog' bo'ling, salomat. Keyingi mashinamiz Gentra mashinasi. Mashina zo'r holatda. Yillari 23-yil, pробеги 20 ming yurgan. Amerika farolari originallari qo'yilgan. Balonlari yangi, jiddi balonlar taqilgan. 98 mejgar pultimiz bor. Mashina top sportda deyiladi. Mashina zo'r. Tamirovkalari 6-7 oy. Mashina benzinli ekan? Mashina benzinli. Salonlari mana. Sidenalari ham yangi turibdi. Mikrofonlari. Kapli va bredoylar taqilgan. Arkalar nasıl görünüyor? Mas. Qo'lida qimmatlar materiallar. Salonda kanaka gidiyor. Bunları bana 98'li 311 55 10 93'lü 701 50 24 diye alasınız. Narx qancha? Kontrol yaptılar. Kelishib turadi. Salomat bo'ling, bozoringiz bo'lsin.